Charchag'am yalpoqqina sariq tonni uying oldida olma. Girmonni do'liga Choyi qiyi yarashar, yarashar, qilpillama yo, jilpillamay cholginam, jilpil. Tegirmonni do'liga Choyi qiyi yarashar, qilpillama yo. Tegirmonni do'liga qilpillama. Choyi qiyi yarashar, qilpillama yo. Zo'ra. 14 ta trek bittada ketyapti. MIDI'lari bir xil. Logic'da yaxshi funksiya bor, ko'pchilik ishlatmaydi. Menja unumli foydalanaman bundan. Hamda arpejgiator degan narsa bor. Bas masalan, bas terib chiqsa bo'ladi mana buni. Xohlagancha boshqacha qilsa ham bo'ladi buni. Keyingisi gitarada boshqacha bo'ladi. Buni o'zingiz xohlagancha qo'yish mumkin. Qo'shib olish mumkin nimadir. Buyoqsa akkord bo'ldi. Crash bularga alohida qattiq ursa chalinadi bu. Qattiq ursa chiqadi, sekin ursa basda ketaveradi. Hammasi mana shu yerdan 3-oktava dodan tepasi tempga tushadigan qilib qo'yilgan hammasi. 110 mas keling shuni 117, 118 qilamiz keling deyilsa. Zo'ra? Va, uni PC-larga qilib bo'lmaydi-da. Tegirmonni do'liga Shoyi qiyi yarashar, qilpillama yo. Cholginam beliga qilpillama. Shoyi qiyi yarashar, qilpillama yo. Cholginam beliga qilpillama. Qilpillama cholginam, qilpillama. Jilpillamay cholginam, jilpillamay.